Şundan sonra Angra bir etkilenme. To on ofiste tozalanmasa siz nima qilishingizdan qat'iy nazar şu oy kengayar ekanız, keyingi oy bu stabilni boy bo'lib turolmas ekanız. Stabilni boy bo'lib turish uchun on ofisidagi barcha pulga bo'lgan negativ to'siqlar, har qanday to'siqlar, ajdod darajasida ham, avlod darajasida ham tozalanish kerak. Ajdod sizgacha bo'lganlar, sizdan bir kun, bir saat oldin tug'ilganlar, avlod sizdan keyin tug'ilganlar, farzandan bo'lishi mumkin, farzandingiz, singillaringiz, jiyan, mana shunaqa sizdan keyingilar ham bo'lishi mumkin. Biz mana shuni ong ostimizni hozir kanallar orqali uch tomonlama tozalaymiz. Ham kanal, ham qalbimizdan chiqqan nur, ham yerni yuragidan kelgan energiya orqali tozalaymiz. Bu juda ham mощный praktika. Shundan keyin ong ostingizdagi puldagi to'siqlar yechilishni boshlaydi. Biz har xil praktikalar qilganmiz, hammasini qilganmiz, lekin balki ajdod darajasida tozalanmagandirmiz. Ajdod darajasida tozalanmaganda baribir ajdodingizdan negativ narsalar kelib turaveradi. Ota-onangiz bilan gaplashasiz, qarindoshlaringiz davrasida borasiz. Kuzatsangiz, bir soat o'tirsangiz ham, hatto bir marta bo'lsa ham pul haqida baribir nimadir deyiladi. Nimadir deyildim, bo'ldi, siz o'sha bilavering, sizning ichingizda bor o'sha narsa. Ulardan sizga o'tib kelyapti, sizdan yana ularga o'tib ketaveradi. Demak, keyingi praktikamiz ongini tozalash. Ongni tozalashdan oldin man sizlarga hozir chizib rasmga ko'rsatib beraman, tasavvur yaxshi bo'lishi uchun. Praktikani eng moshni qiladigan narsa, yozib oling. Nima sizni praktikangizni kuchli qilib beradi? Siz o'tirib, takoy musiqalarni eshitib ham, takoy masterni ham qilishingiz shart emas. Sirri, yozib oling. Siz uchun ham mijozingiz. O'sha meditatsiyani tasavvur qila olsangiz bo'ladi. Tamom, boshqa hech narsa sizga yordam bermaydi. Tasavvur qilib nima deyildi? O'sha kanal och farishtalar chakralaringni tozalasingizmi? Bo'ldi, tozaladingizmi? Bo'ldi. Mana shu sizga natija.